Tik turgan holatda yeyish, ichish, nimani bo'lsa-da iste'mol qilishlik makruh. Buni hozirgi kundagi tibbiyot ham isbotlagan. Tik turgan holda taomlansa, biror narsani, ichimlikni ichadigan bo'lsa, aynan kasallik keltirib chiqaradi. Shuning uchun g'arb va okean orti mamlakatlarida ko'chalarda tik turib ovqatlanadigan, tik turib narsa ichadigan joylarni tashkillashtirib qo'ygan. Sababi tezroq odamlar kasallikka mubtalo bo'lsin, dorilar sotilsin, shifoxonalar to'lib toshsin, shifokorlarga mazza bo'lsin, go'rkovlarni ishi yurishsin va hokazo. Shuning uchun ularda eng kasalliklar shu, hamma o'sha McDonald'slar, va hokazo va hokazolar hammasi tikka turib yeyilgan bunaqa joy qilib qo'ygan. Dumaloqqina stolni qo'yib qo'yadi. Xosatan haligi bekatlarni yoniga qo'yadi shu narsani, shoshilib turganlar kelib tikka turib yeb ketadi, tikka turib ichadi. Hamma shuning uchun kasal. Kasal. Nimaga? Chunki hadis sharifga amal qilinmayapti. Bitta sunnatga amal qilinmaganligidan shunaqa turli tuman balolar, illatlar kelib chiqyapti. Undan tashqari o'sha haligi tik turib yeyilayotgan narsalarning hammasi chala yarim pishirilgan taomlar, tamaddi qilinadigan mahsulotlar odamlarni semirtirib yuboradi.